Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, bugun mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridamiz. Akamiz uylariga chiroyli holatda mana bir balesina xizmatlaridan qilib beryapmiz balkonlariga. Bitta kecha quygandik. Havo sovuq bo'lishiga qaramasdan yaxshi quridi. Ko'chirib, xudo xohlasa, oldi taraflariga harakatni boshlab yuborganmiz. Стойка larni qo'yib, usta akamiz mana tepada ishlayaptilar. Usta aka, charchashlar yo'qmi? Zo'r, hammasi yaxshi. Mana shunaqa xavfli ishlar bilan. Ko'pchilik so'rashadi, nimaga sekin ishlaring, juda sekin nima qilasizlar deyishadi. Mayda ish ko'p ishimizni, undan ham mana shunaqangi o'zimizni hayotimizni xavfga qo'yib kamida yerdan turib shu yo'q deganda 6 metr 7 metr tepada bemalol yurishdi mana. Sizlarga chiqib bemalol ko'taradi, ishonchli, mustahkam bo'ladi. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, pastda usta akamiz nomerlarini yozib qoldiraman. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin.